bugün Narpay tumanimizdagi Maroqand sifat mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli ip kalava mahsuloti ishlab chiqarish korxonasi o'z faoliyatini boshlamoqda. Majbur uzat buni yuqori kayfiyat bilan, yuqori tantana bilan, yuqori bir g'urur, iftixor bilan, demak, har qanaqa joyda maqtansa arziydigan, maqtansa maqtangulik ish amalga oshirganligini e'tirof etishimiz kerak. Degan barcha xodim-xodimalarga kuch-quvvat, g'ayrat, shujoat ato qilgan. Alloh rahmat. Muborak bo'lsin. Boraveraman.